Jizzaxda qo'shmachilik va odam savdosi bilan shug'ullangan ayol qo'lga olindi. Jinoyat Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasining odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan fosh etildi. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan Jizzax shahrining Kimyogar mahallasida vaqtincha yashab kelgan 1982-yilda tug'ilgan qozog'istonlik ayol Jizzax shahrida qo'shmachilik va odam savdosi bilan shug'ullanayotganligi aniqlandi. Ayolning jinoyatini fosh etish maqsadida maxsus ishlov berilgan pullardan foydalanildi. Ya'ni u fohisha bilan uchrashish uchun bir erkakdan qo'shmachi 2020 deb yozilgan 100 ming so'mni olgan vaqtida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlandi. O'z navbatida 1978-yilda tug'ilgan fohisha nomussizlikka asoslangan xizmatini 150 ming so'mga baholagan. Surishtiruv davomida ayol uni mijoz bilan kim ta'minlab turganligini yashirib o'tirmadi. Shuningdek, qo'shmachi uyali aloqa vositasida Telegram kanali orqali 73 nafar yengil tabiatli qizlarning fotosuratlarini turli fuqarolarga jo'natib, ularni uchrashtirish bilan shug'ullangan. Bu xizmati uchun 100 ming so'm haq olgan. Fohishalik bilan shug'ullanuvchi ayollarga esa 200 ming so'm narx belgilagan. Dastlab qo'shmachi qilmishlarini inkor etishga urinib ko'rdi. 2 nafar farzandim bor. Voyaga yetmagan. Menga telefon bo'ldi ertalab, Elyora ismli tanishim. Mandan qiz so'radi. Men o'sha qizni nomerini beraman dedim. 100 ming pul bersang dedim. Oldimizdagi 7-chi domni oldiga chiqdim. Ikkita bola bilan keldi. Mashinadan ekan, mashinaga o'tiring dedi, o'tirdim. Keyin qizni nomerini bering dedi. Nomerini berdim. Shuni hisobiga men 100 ming pul oldim bu bolalardan. Holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atilgan, surishtiruv va tergov harakatlari davom etmoqda.